Qoidabuzarliklar va ular oqibatida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari ko'pchilik uchun tashvish va ovoragarchiliklarni keltirib chiqaradi. Shu sabab eng maqbul yo'l qoidalar talablariga amal qilgan holda harakatlanishdan iborat. Tashvish ham yo'q, jarima ham to'lamaysiz, ammo qancha gapirilishiga qaramasdan avtomobil yo'llarimizda turli qoidabuzarliklar sodir etilmoqda. Haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilyapti. Tartibli haydovchilar jarimalarni o'z vaqtida to'lab chegirmalardan foydalanishmoqda. Ma'lumki, maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish texnika vositalari orqali qayd etilgan yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun solingan jarimani huquqbuzar jarima solish to'g'risidagi qaror chiqarilgan kundan boshlab 60 kundan kechiktirmay to'lashi lozimligi haqidagi norma belgilab berilgan. Ammo ayrim huquqbuzarlar mana shu belgilangan muddat o'tib ketgan bo'lishiga qaramasdan jarimalarni vaqtida to'lashmayapti. Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari ana shunday mas'uliyatsiz haydovchilarni aniqlab, ularga nisbatan chiqarilgan qaror ijrosini ta'minlashmoqda. Qoidabuzarligingiz bo'yicha tushuntirib berib o'taman. Sizda avtokon rusumli moslamamiz bor, qarzdorlik aniqlaydigan. 3ta fotoradaringiz, bitta yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan aniqlangan qoidabuzarlik yuzasidan 4ta. Ya'ni ma'muriy bayonnoma uchun to'lanmagan jarima bor ekan. O'shalarni to'lamagan uchun to'xtatuvdik mana. Hozirgi kunda sizni haydovchilik guvohnomalaringiz ham yo'qligi aniqlanyapti. Sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 135-moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma tuziladi. Ma'muriy bayonnomaga asosan sizni avtolovingiz vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Nurafshon shahrida o'tkazilgan reyd davomida ayrim haydovchilarimiz kamchiliklarni to'g'ri tushunib, belgilangan jarimalarni o'sha vaqtning o'zida to'lashni ma'qul ko'rishdi. Sizda hozir qarzdorligingiz borligi uchun to'xtatdik. Mana belgilangan jarimani 60 kun muddat ichida to'lamagansiz. 4-aprelda 122.500 so'm. 15-inchi yaqinda tushdingiz, mana shu oyda. Avgust oyida radarga tushib turiladi. Radarga tushgan. Dekabrda ham bir marta tushgan ekansiz, yarim minimal kali jarimaga. Siz bu qoida buzarliklarni shu mashinada sodir qilgansiz. Mashina egasi kim? Siz maxsus avtomatlashtirilgan foto, video qayd etish texnika vositalari orqali aniqlangan qoidabuzarliklar transport vositasining egasiga qaratiladi undirish. Ya'ni mashinaning egasi javobgar bo'ladi. O'shaning uchun hozir sizda 2ta muddatidan o'tgan qarzdorlik bor. O'shalarni to'lamaganingizcha avtolovni O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 291-moddasiga ko'ra jarima maydoniga qo'yib turamiz. Shu kuni yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan qonun talablarini buzgan 100dan ortiq transport vositalari vaqtinchalik jarima maydonlariga kiritildi. Bu haydovchilarning 80ga yaqini jarimani tezda to'lab, avtomobillarni jarima maydonidan olib chiqishga ham ulgurishdi. Hurmatli haydovchilar, avvalo qoidani buzmang. Buzdingizmi, jarimasini ham o'z vaqtida to'lab qo'yishni unutmang. Bu sizni ortiqcha ovoragarchilikdan xalos etadi.